Suv tekinga, arzimagan pulga mana shu orqamdagi здание sotiladi. Bu joyni bu ko'targuncha bu puldan ikkitasi ketgan. Assalomu alaykum, assalomu alaykum butun Qashqadaryo xalqiga. Bugun juda bir ajoyib yangilik chiqaramiz. Suv tekinga, arzimagan pulga mana shu orqamdagi здание sotiladi. Joylashuv juda bomba. Bu narxda редко bo'ladi. Eng центр, eng zo'r joy. Manzilni birinchi tushuntirib o'taman, keyin narxni oxirida aytaman sizlarga. Marhamat, mana bu yoq Qamashli qishloq. Ko'pchilik biladi buni. Mana bu katta trassa, bu yoqqa Jenoa Mirishkorga qarab ketadi. Bu yoqda metan заправка miz. Bu yoqda bo'lsa Qarshiga qarab ketadigan katta trassa, katta yo'l. A do'kon bo'lsa mana shu yerda joylashgan. Buni kattaligini qarang. Yonboshlarida hamma yog'ida joyi bor. Do'konni joylashuvi juda удар, центр joy, savdo bomba bo'ladi. 24 soat ishlatsa bo'ladi bu joyda. Marhamat, ichkariga kirgizib ichkarini ko'rsataman hozir sizlarga. Так, mana ichkarini ko'rinishi. Hamma sharoit bor bu yerda, konditsioner bor, mana muzdekkina ishlab turibdi. Холодильник lar, hamma narsa qoladi. Bemalol o'zi bilan, egalari bilan kelishilgan holda gaplashib o'rasizlar. Narxi judalar arzon narxda. Hamma sharoit, imkoniyat qilingan bu yerda, kameralar, hamma imkoniyatlar bor. Короче, bu do'konni narxini bizlar kelishilgan holatda 200 million deb qo'ydik. Ha, keyin o'zlari 250 million dedi, men 200 millionga ko'ndirdim egalarini. Yana xudo xohlasa, yana kelsanglar bizni kanalni ortidan Suhrob Qarshinskiy Qashqadaryo 001 reklama kanali, eng arzoni bizda kanallar ortidan kelsalaringiz, xudo xohlasa, yana bonusi bor, yana o'tib beradigan joylari bor ekan. Зазор anchagina bor. Bemalol gaplashib, arzonroq qilib olsanglar bo'ladi. Bunaqa joylar редко bo'ladi. Tezda shoshilamiz, shunaqa joy qidirib yurganlarga tez taylaymiz. Buni quruq yerni puliga sotilyapti bu joy. Ishoninglar, bu joyni bu ko'targuncha bu puldan ikkitasi ketgan. Sog' bo'lasizlar. Bizni unutmaslik uchun bizga obuna bo'lib qolinglar. Telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Go.